Do'stlar, manzaraga nima deysizlar? Ha, takrorlanmas go'zallik shu yerda mujassam qilingan. Ko'rib baho beringlar, bo'ldi. Kommentariyaga 5 dan 5 gacha bahoni qo'yasizlar, bo'ldi. Undan pasti kamlik qiladi, undan tepasi ko'plik qiladi. Manzilimiz Shilla, Istanbul. Istanbul Shilla. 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 Kim aksentiga qarab gapiraveradi. Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol, buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan-da battar bo'ronlar keladi. Bo'ronlarga tayyorgarlik ko'rmoq lozim. Azroil so'ramasdan kelgay, do'stim. Lekin вообще. Muhammad, kim qayerdan topding shuni? Botir jo'ram berdi bu. Zo'r ekan, ha, suv to'ldirib al yerdan. Hozir to'ldirsa haqiqiy qushni chaqirayotgan ekanda bu. Mayda qush ushlayotgan ekan, ovlayotgan ekan. Qushni cho'mog'imoqchiman deydi. Qushni izvasta qilaman hozir shu bilan. Qush buni nazarida chimoda. Voy do'stim, jigar keling. Bir oyim bilan kelib dam olayotgan joy ekan, ha, qarang. Lekin bir tomondan oyim bilan kelishingizni maslahat bermayman bu yoqqa.